mana bugun Xudo xolisa mana ilk qo'shiqlarimdan mana Gidora Niyozova bo'lishimga sabab bo'lgan qo'shiqlarimdan Faridan qo'shig'ini shogirdimiz mana juda ham ajoyib qiz, men juda ham yaxshi ko'raman. Sinim deyman, qizim deyman, menga juda ham yaqin. Sarvinozxon ijro etadi. Birgalashib duet qilamiz Xudo xolisa. Agar ma'qul bo'lsa sizlarga shunaqa opa shunday duet qilaylik, agar yo'damasangiz dedim, shuni tanim deb shunga rozi bo'ldim. Albatta sizlarga ma'qul bo'lsa mana shu qizimning ovozi juda ham xursand bo'laman, chunki har bitta inson bu hayotda orzu umid bilan yashaydi. Ham mana shu orzu bilan yaxshi niyat bilan yurgan insonlarga men omad tilagan bo'lardim. Qolaversa avvalo men bu qizimga baxt tilayman, baxtli bo'lsin. Qolaversa shu niyatlarga, yaxshi niyatlarga yetsin. Albatta bahona muxlislar beradi. Gapingiz bo'lsa gapiring. Yo, gapirmaydi. Urasa uyatchi. Mani yomni gapirmaydi, boshqalarga gapiradi. Sog' bo'linglar, albatta bahona o'zlaringiz berasiz. Avvalambor assalomu alaykum. Men shu yoshligimdan o'zim yaxshi ko'rib, o'sha qo'shiqlarini nima deydi, chin dildan eshitib, o'sha havas qilgan insonimni o'sha qo'shiqlarini bir marta ijro etdim, o'sha Papuli. Undan keyin o'sha mana Papul Faridamni ijro etishga qaror qildik, albatta ruxsatlari bilan. Hattoki birgalashib mana mayli hali nima deydi, birga ijro etgim kelyapti siz bilan. Oz joylama, hamma yog'ini aytmayman, ozgina joylarda yordam beraman. O'zi ijro etadi, mana amallab gapirtirdik, hech ham gapirmaydi. Zo'rg'a bir soat bo'ldi, boytdan bir iltimos qilamiz, gapiring deb. Juda ham yaxshi qiz, yaxshi qiz, tarbiyali. Mani yonimda 2 yildan beri yurgan bo'lsa, men bu qizdan yomonlik ko'rmadim. Umuman shogirdlarim hammasi juda ham yaxshi. Qizlarimiz baxtli bo'lsa, hammasi, hammalariga men baxt saodat tilayman. Omad yor bo'lsin. Albatta men bu qizni juda ham yaxshi ko'raman, juda ham yaxshi qiz, juda ham uyatchan. Ilohim baxtli bo'lsin, hammani Alloh yaxshi niyat etsin. O'shaning uchun ustoz sifatida yo'q demasdan kelib mana birgalashib qo'llab-quvvatlab turamiz. Chunki har bitta inson bu hayotda orzu niyatlar yashaydi. Hammani Alloh o'ylagan yaxshi niyatlar etsin. Avvalo baxtli bo'lsin, bu qizga baxt tilagan bo'lardim, baxtli bo'lsin.
keyin ijodda ham shu niyat qilgan ekan, shu xalqqa, elga o'z qo'shiqlarim bilan, ijodim bilan tanishib qolayman deyapti. Shu yo'lda ham Alloh yaxshi niyatlariga yetkazsin. Bilguvchi Allohni o'zi gunohlarimizni kechirsin. Albatta, bu xona siz muxlislar berasizlar. Sog' bo'linglar. Xudo xolasa yangi qo'shig'ini qizimizda mana shu Faridam qo'shig'ini yangi talqinda shogirdim Sarvinozxondan eshitasiz xudo xolasa. O'zingiz ham balki gaplaringiz bordir muxlisaga. Avvalambor assalomu alaykum. Gapiring, yaxshi ko'raman shu qo'shiqni. Uyatchi endi. Men bu qo'shiq yoshligimdan o'sha eshitib, yaxshi ko'rib, qaniydi o'sha mening orzuim bo'lgan, mana shuni aytish. Mana o'sha niyatimga yetdim. Siz o'sha sharofatingiz bilan. Yo, nima deyman? Omadingizni bersin. Bolasiga shukr. Baxtli bo'ling, ilohim. Omadingizni bersin.